Joriy yilning 12 may kuni soat 9:20 Namangan shahar 5-chi kichik tuman hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan Spark rusumli avtomashinasi to'xtatilganda, haydovchi qonuniy ishoraga bo'ysunmay qochishga urinadi. Inspektor haydovchining ortidan kuzatib, G'alaba ko'chasiga yetib kelgan vaqtida avtomashinani to'xtatadi va haydovchining mast holatiga guvoh bo'ladi. Narkologiya dispanseriga olib borilgan vaqtda haydovchi haqiqatan ham spirtli ichimlik ta'sirida avtomobil boshqargani aniqlandi. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rish maqsadida bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydoniga olib borildi. Biroq haydovchi inspektorning faoliyatiga xalal berib, avtomashinani jarima maydonidan olib chiqib berish evaziga pora tariqasida 100 AQSh dollari taklif qildi. Inspektor qonuniy va huquqiy tushuntirish berilishiga qaramay, o'z so'zidan qaytmagan haydovchiga nisbatan tegishli chora ko'rish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, voqeani batafsil bayon qiladi va o'zaro suhbatning audio yozuvlarini taqdim qiladi. 100 dollar bunim bor deyapman. 3-400 ming beraman yana 50 dollar. 3 kun 4 kun. Ya shu dollaringizni aka aytdim men sizga mumkin emas bu deb jon aka. Bola chaqangizga yediring. Tushundim deyapman. Bola chaqangizga borib yedirib, qonuniy chorangizni ko'ravering aka, mumkin emas. Jinoyat bu, jon aka. Og'zim olib beryapman, jon aka. Ma'muriy jinoyat kodeksida 211 sizga qo'llaydi, menga 210 qo'llaydi, jon aka. Iltimos. To'g'ri tushuning, mana bu og'zim bekib tushuntiraverib, tomog'im nam qolmadi. Bildirgiga asosan Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha bo'limi, Ichki ishlar boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Namangan shahar Do'stlik shoh ko'chasida joylashgan Namangan shahriga kirish karantin posti oldida haydovchi inspektorga 100 AQSh dollari miqdoridagi pulni pora tariqasida bergan vaqtda ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha bo'limi tomonidan tegishli protsessual hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Hurmatli haydovchilar, avvalo karantin tartib-qoidalariga rioya qiling. Muborak kunlarda spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtomashina boshqarish o'rniga vaqtingizni oila davrasida o'tkazing. Belgilangan qonun-qoidalarni buzganingiz yetmay, kamiga inspektorning faoliyatiga xalal berishning oqibati yuqoridagi kabi yakunlanadi. Unutmang, bundan faqatgina o'zingiz jabr ko'rasiz.